Assalomu alaykum vatandoshlar, assalomu alaykum O'zbekiston xalqi, barchangizga katta rahmat qo'llab-quvvatlab turganlaring uchun. Mana bugun 6 chempionlik 6 kamarni qo'lga kiritdim. Bu faqat meni g'alaba emas, butun O'zbekistonimning g'alabasi. Men bu birinchi g'alabamni, birinchi chempionlik kamarimda prezidentimiz Shavkat Miromonovichga bag'ishlayman. Shavkat Miromonovich, bu sizni g'alabangiz. Buni sizga taqdim etaman. Rahmat vatandoshlar, qo'llab-quvvatlab turganlaring uchun. Xudo xolasa tez orada O'zbekistonda ko'rishamiz. Birinchi poyezdimda, o'sha birinchi yutgan kamarimda prezidentimiz Shavkat Miromonovichga bag'ishlayman. Rahmat hammalaringga qo'llab-quvvatlab turganlaringiz uchun. Bu butun O'zbekistonimizning g'alabasi. Olg'a O'zbekiston, O'zbekiston har doim birinchi. Sizga ham rahmat.